Tabiat bizga bebaho ne'matlar hadya etgan. Bizning o'rab turgan chor atrof toza va ozodaligi, muhit musaffoligini saqlash, kelajak avlodga bus butunligicha yetkazish esa barchamizning insoniy va fuqarolik burchimizdir. Kuni kecha prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida aynan ona tabiatni asrash, uni toza va ozoda tutish, yashil olamni ko'paytirish hamda chiqindilar bilan ishlash tizimini takomillashtirish va hududlardagi ekologik holatni yaxshilash, yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab berildi. Chiqindilarni to'plash, zararsizlantirish hamda qayta ishlash bugun nafaqat ona tabiat musaffoligini ta'minlashga, balki sanoat tarmoqlarini jadal rivojlantirishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Xususan, rivojlangan mamlakatlar tajribasidan kelib chiqqan holda yurtimizda ham chiqindilarni qayta ishlash sohasida tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, Samarqand viloyatida bugungi kunda chiqindilarni qayta ishlashga ixtisoslashgan 20 ta korxonalar faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ularning yillik quvvati 157783 tonnani tashkil etadi. 2021 yilda chiqindini qayta ishlash korxonalari tomonidan esa 154619 tonna chiqindilarni qayta ishlashga erishildi. Kattaqo'rg'on tumanida 2015 yilda o'z ishini boshlagan mana bu korxonada plastik chiqindilardan ikkilamchi mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Korxonada bugungi kunda temir, plastik, polietilen va shisha chiqindilari qayta ishlanib, ikkilamchi mahsulotlar tayyorlanmoqda. Ishlab chiqarish quvvati o'z faoliyatini boshlagan davrlarda 15 nafar ishchi mehnat qilgan bo'lsa, bugunga kelib ishchilar soni 60 taga yetdi. Xitoydan keltirilgan zamonaviy texnologiyalar ko'magida bu yerda bir kunda o'rtacha hisobda 1 tonnadan ortiq chiqindilar qayta ishlanmoqda. Joriy yilda yangi loyiha ustida ish olib borilib, 2 gektar yer maydonida yangidan barpo etilgan chiqindilarni qayta ishlash korxonasi ishga tushirildi. 60'dan ziyat işçilerimiz bu. Hani drabilke, yilim mahsulotlari, salafan mahsulotlari, birga bakalishka, chiqindi qayta ishlash, metallom qayta ishlash, yangi uskunalarni ham olib kelgan bizga birga. 60'dan ziyat işçiler ishlaydi bizning qo'limizga. Shu o'rtani hammasi minnatdor, hammasi Xudoga shukr ishchilarimiz. Bir kunga 2 tonnagacha ishlanadi salafan mahsulotlarimiz. Bakalishkalar 3 tonna, 2 tonna. Undan tashqari yilim qayta ishlash berga. Metallomimiz kuniga agar yetkazib berib tursa 10 tonnagacha ishlaydi, qayta ishlaydi. Bari uskunalar Xitoydan keltirilgan. Nasib bo'lsa bundan ham kengaytirish niyatlarimiz bor. Hozir mana shu 2 gektarda o'lgan biz, bu yerda yangitdan ko'chib chiqdik. Hali yonlardan ham qurib kattartirayotgan niyatlarimiz bor. Shuni mamnuniyat bilan aytib o'tish kerakki, korxona tomonidan ayni damda klaster tizimi asosida Narpay va Kattaqo'rg'on tumanlari mahallalari korxona va tashkilotlaridan shartnoma asosida turli xildagi maishiy va qattiq chiqindilarni belgilangan jadval asosida olib chiqib poligonda maxsus texnikalar ko'magida rekultivatsiya qilinmoqda. Hozirda chet ellik hamkorlar bilan yangi kelishuvlar ham olib borilmoqdaki, buning natijasida yaqin kelajakda poligonlarda rekultivatsiya qilinayotgan chiqindilar ham qayta ishlanib, kundalik ehtiyoj uchun zarur mahsulotlar tayyorlash ko'zda tutilgan. Kattaqo'rg'on tumani, Narpay tumani mana 2022 yil 1 yanvardan xususiy klaster, davlat sherikchiligi asosida klaster qilib turib olindi. Mana shu ikkita tuman. Hozirgi kungacha ikkita tumanimizda aholimizga maishiy chiqindilarni olib chiqib ketish bo'yicha 35 ta mashina xizmat ko'rsatib kelayotgandi. Hozirgi kunda mana 4 ta yana yangi texnika olib kelib turib qo'shdik. U bilan biz yana aholini ma'lum darajada qamrovini oshirdik. Kelajakda hali yana oldimizda rejalarimiz bor. Mana shu 2022 yil dasturimizda Kattaqo'rg'on tumanida hozir 46 ta mahallani qamrab olgan bo'lsak, keyingi mana shu 2022 yilgi rejamizda qolgan mahallalarimizni ham qamrab olish dasturimizda bor. Klaster bo'lganimizdan keyin mana hozir bizda ishlab chiqarish tepada chiqindini qayta ishlash sexlarimiz bor. Ana shu sexlarimiz bilan qo'shilib bugungi kunda mana shu ikkita tumanimizda jami 350'den ortiq fuqarolarimizni ish bilan ta'minlab turibmiz. Xudo xolasa yana mana texnikalarimiz kelgandan keyin sexlarimizni qo'shib kattartirib yana fuqarolarimizni ish bilan ta'minlashga ega bo'lamiz. Prezidentimizdan 48-40 soniyalik qarori chiqqan. Mana shu qarorda bandida ko'rsatilgan davlat xususiy sherikchilik asosida
hududlarda, viloyatlarda shunaqangi klasterlar tashkil qilish masalasi ko'rilgan. Aynan bizning hududimizda mana shu 2022 yildan to'liq ish faoliyati boshladi Anvarjon biznes servis mas'uliyati cheklangan jamiyatda. Bu Kattaqo'rg'on tumani hamda Narpay tumanlarini qamrab oladi. Bunda klasterning maqsadi chiqindi mahsulotlarini aholidan yig'ib olib, ikkilamchi xomashyo mahsulotlari, nikam xomashyo mahsulotlari nimalar qiladi? Bu to'g'risida ma'lumot xizmatining 88 sonli qarori chiqqan. Bu bo'yicha ikkilamchi xomashyo mahsulotlarini, polietilen mahsulotlari, uy ro'zg'or buyumlari ishlab chiqarish, qog'oz, shisha, metal hammasi hozir bu yerda tashkil qilingan. Hozir yoqda o'zlarini qayta ishlash sexlari mavjud, texnikalari mavjud bu bo'yicha. Undan tashqari prezidentimizni mana 2021 yil oxir kunlarida video selektorida alohida mana shu chiqindilarni qayta ishlash sohasi bo'yicha alohida urg'u bergan. Har bir viloyatlar kesimida investitsiya jalb qilganda investorlar olib kirib, mana shu investorlar mana shu chiqindilarni qayta ishlab, uy ro'zg'or buyumlarni ishlab chiqarish, chiqindilarni kamaytirish maqsadida mana shu o'zimizni viloyatimizda o'zimizni loyihamiz bor. Respublika qo'mitasiga hozir bu narsa taqdim etildi. Koreya davlatidan investor kelgan. Bu investorda loyihasida bir yaxshi narsa ko'rsatilganki, chiqindidan issiqlik energiyasi ishlab chiqarib, aholiga tarqatib, shunaqa juda ham yaxshi bu loyihalar taqdim etilgan. Maroqand Obod davlat unitar korxonasi ham chiqindilarni to'plash, utilizatsiya qilish borasida samarali faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Agarda mazkur korxona 2018 yil davomida 80 ta mahalla aholisiga xizmat ko'rsatgan bo'lsa, 2019 yil yanvar oyida 137 ta mahalla aholisiga xizmat ko'rsatgan va qattiq maishiy chiqindilarni olib chiqish va tashish bilan shug'ullangan. Mazkur sohaga qaratilayotgan e'tibor va qonunchilikdagi qator o'zgarishlar natijasida korxona tomonidan 2020 yilga kelib 210 ta mahalla aholisiga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Darvoqa, korxona tomonidan aholiga maishiy chiqindilarni to'lovini amalga oshirishda yengillik yaratish hamda to'lovlarda shaffoflikni ta'minlash maqsadida aholining o'zi ham ushbu ishlarda faol ishtirok etib kelyotir. Shuningdek, bu borada 3+1 terminallardan ham keng foydalanilmoqda. 2021 dan Samarqand tumanini ham qamrab oldik. Hozirgi kunda shaharda 215 ta mahallaga xizmat qilamiz. Tumanda 74 ta mahallaga xizmat qilib kelmoqdamiz. Samarqand shahrida 547 mingdan ziyod aholiga xizmat qilib kelmoqdamiz. Samarqand tumanida esa 250 mingdan ziyodroq aholiga xizmat qilib kelmoqdamiz. Hozirgi kunda texnikalarimiz hammasiga GPS nazorati o'rnatilgan. Qaysi mahallaga kiryapti, qayerdan qanaqa chiqindi olinyapti nazorat qilinadi hammasi. Vaqti bilan chiqindilar olib ketilmoqda, mahallalarga vaqtiga xizmat ko'rsatilmoqda. Har birta shoh ko'chalarimizga zamonaviy o'rnalar qo'yildik. Samarqand shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi hamda viloyat ichki ishlar bo'limi patrul post xizmati hamkorligida ekologiya sohasiga oid qonun buzilish holatlarini oldini olish bo'yicha qator reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Samarqand shahrining aholi gavjum joylari, jumladan istirohat bog'lari, bozorlar, savdo do'konlarida doimiy nazorat postlari tashkil etilib, chiqindilarni belgilangan joylarga tashlash, atrof muhitni asrab-avaylash, bioxilma-xillik olamini e'zozlash va bu borada kelajak avlodga o'rnak bo'lishga doir tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bugun shahrimiz bo'ylab inspeksiya xodimlari hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasining patrul post xizmati xodimlari bilan birgalikda ikki patrul xizmatini amalga oshirmoqdamiz. Bu nazorat tadbirlari davomida asosiy e'tibor O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 30 dekabrdagi 46 sonli farmonini mazmun mohiyati, unda belgilangan vazifalarni ijrosini ta'minlash hamda fuqarolarga yetkazib berish asosiy vazifa. Shu bilan birgalikda hududlarda huquqbuzarliklarni oldini olish, sohaga doir me'yoriy huquqiy hujjatlarni ijrosini ta'minlash asosiy e'tibor qaratilmoqda. Tadbirlar davomida fuqarolarga atrof muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lishlari, o'simlik dunyosi, hayvonot dunyosi, yer osti boyliklari, suv, havo, atmosfera havosini muhofaza qilish bo'yicha targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bugun shahrimizdagi bozorlar holatini o'rganyapmiz. O'rganish davomida bozor ma'muriyatiga o'sha
hududda hosil bo'ladigan maishiy chiqindilarni belgilangan tartibda ushbu xizmatni amalga oshiruvchi chiqindilarni olib chiqib ketuvchi korxona bilan o'z vaqtida shartnomalarni tuzishi hamda chiqindilar belgilanmagan joylarda to'planib qolishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha tegishli ko'rsatmalar va tavsiyalar berib o'tildi. Mamlakatimizda atrof muhitni muhofaza qilish, aholi salomatligini ta'minlash, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, sanitariya va ekologik holatni yaxshilash borasida izchil ishlar qilinmoqda. Xususan, chiqindilarning fuqarolar hayotiga va sog'ligiga, atrof muhitga zararli ta'sirini oldini olish hamda chiqindilar hosilini kamaytirish maqsadida chiqindilar qayta ishlanib, ikkilamchi mahsulot tayyorlash yo'lga qo'yilmoqda. Bu esa ona tabiat musaffoligiga ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatyapti. Samarqand viloyatida qattiq chiqindilarni yig'ish, olib chiqib ketish va qayta ishlash sohasida yangi investitsion loyihalar ustida ham ish olib borilmoqdaki, bu nafaqat tabiat musaffoligini ta'minlaydi, balkim chiqindini qayta ishlab undan yuqori daromad olish yo'nalishida ham muhim ahamiyat kasb etadi.